Nega baxtsizsan? Yo'q, bu qadar nega baxtsizsan? Shukur qilishing kerak bo'lgan shuncha ko'p narsalar bor ekan. Nega baxtsizsan, a? Ha, sen qara, eshit, eshit meni. Hammadan nimadir kutyapsan chunki. Kutma. Hammani o'zingdek deb bilyapsan. Bilma. Chunki hamma senga o'xshagan emas. Seni mensimaganlarni sen nima qilyapsan? Mensiyapsan. Mensima. Seni sevadiganlar bilan foydalanadiganlar bor-ku, ularni farqlamayapsan. Farqla endi ortiq. Hammaga juda oson ishonyapsan. Ya ishonma, hammaga ishonma. Shu o'tmishingga hamon bir chiziq torta olmading. Tort endi shu chiziqni, bas. Salbiy o'ylayapsan. Juda salbiy o'ylayapsan. Bu salbiy fikrlar seni baxtsiz qiladi. O'ylama. O'zingni ham sevmayapsan sen. Sev endi o'zingni. Nega sevmayapsan? Ketganning ortidan ham yig'lama, chunki ketganning ortidan yig'lash seni baxtsiz qiladi. Dunyoda yana bitta sendakasi yo'qligini unutyapsan. Ha? Ha, sen unutyapsan. Unutma, sendan faqat bitta bor. Ha? Shuning uchun baxtsizsan. Shuning uchun baxtsizlik bor. Shukur qilish tuyg'usi yo'q chunki. Holingga shukur qilish tuyg'usi yo'q. Muntazam bezovta qiladigan, bunday meningni qoniqtirmaydigan narsalar yoki seni shunday siquvga olgan narsalarning ichida sarson ketyapsan. Shuning uchun baxtsizsan. O'zingni sev. Sev o'zingni.